Quloq operatsiya bo'lgan, hozir eshitib tekshiramiz. Ketdik. Qalaysiz aka? Yaxshi, alhamdulillah. Yaxshimi? Shukr aka. Ko'tarildimi eshitishlar? Eshitish ko'tarildi, jangilab eshitilyapti. Shu pishanka bu xolos. Shoshmaydi. Hali vaqtli nimaga? Operatsiyaga endi 3 soat bo'ldi. Qo'ygan protezimizni, qo'yilgan protez quloq qo'ydik-ku. U joylashish kerak, shovqin bo'lib turadi bir vaqtlar, bir ochilib, bir yopiladi quloq. Hammasi normalniy qiladi. Tushundingizmi? Oldingiga qaraganda qanaqa eshitdingiz? Yaxshi. Yaxshimi? Ha, jangilaydi. Yaxshiroqmi? Bo'ldi, endi eshitish tekshiramiz, xo'p? Bu quloqni yoping. 36 38 48 55 55 62 62 28 28 35 35 42 42 66 66 78 78 85 85 42 42 Aka zo'r. Zo'rmi? 15 metr eshityapsiz. 15 metr eshityapsiz. Chotki. Bunda otoskleroz bo'lgan. Tojikistondan kelishgan bizga. Eshitishlari past bo'lgan, quloqqa protez qo'ydik. 3-darajali eshitish pastligi bo'lgan, xudo xolasa chotki.